بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vaqtlarimiz yo'lda bo'lib qolyapti. Bugun bir jiddiyroq mavzu to'g'risida munosabat bildirishlikni reja qildim. Jiddiyroq deganim bir jinoyatni egasi qilgan jinoyatini qanday bosti-bosti qilganligi to'g'risida bir bildirish e'lon qilib qo'ymoqchiman. Sababi o'sha jinoyatni sodir qilgan o'sha Erkin degan bola Qo'qondagi Facebook ijtimoiy tarmog'ida o'zbek zabon millat ichida eng fitna fasod ig'vo tarqatib yurgan profillarni egasi hisoblanadi. Oddiy bitta shuni o'zida 30-40 ga yaqin profili bor. Hammasidan o'zi ba'zi tanishlari orqali kirgizib kirib mana shunaqa ishlarni qilib yuradi. Bu isbot talab qilmaydigan darajaga chiqqan, bo'yniga qo'yilgan, tan olgan va o'zi buni ro'barosida bu bilan ko'rishib bir jinoyatga qurbon bo'lib ketish ehtimoli bo'lib qutulib qolgan bir birodarimizni guvohligiga ko'ra telefonida bir qancha profillar bilan xohlaganidan kirib xohlagan narsani yozayotganiga guvoh bo'lgan. Buni men endi boshqa mavzular, ilm haqida, aqida yoki tarix to'g'risida gaplashaylik degan birodarlarimizga oldindan aytib qo'yay, bu yo'l-yo'lakay aytib ketayotgan gapim ogohlantirish ma'nosida. Ilmiy suhbatlarimiz inshaalloh robbil alamin davom etadi, Alloh nasib qilsa. Lekin bu bildirish muhim, musulmonlarni ogohlantirish ma'nosida ko'zimizni ochishimiz kerak. Kim bu ig'voni tarqatib yuribdi? Kim bu musulmon ummatiga bu qadar jinoiy ishlarni sodir qilyapti? Bilib qo'yishimiz kerak. Xuddi tarixda xavorijiylarni bekorga tarix kitoblarimiz yozib bizga ogohlantirmaganini to'g'ri tushunganimizdek. Bundan 3-4 kun oldin O'ktam Qodirov degan bir birodarimiz bor, Rusiy mamlakatlarida ishlab kelgan, o'zi buvaydalik shekilli, ko'rishib gaplashmaganman, lekin yaxshi birodarimiz deb bilaman. Men ba'zi fikrlariga, uning postlardagi gap so'zlariga shaxsan o'zim misol uchun ta'kidlab tasdiqlamasam-da, lekin samimiy bir musulmon, halol rizq orqasidan yurgan musulmon sifatida bilaman. Ya'ni shunaqa orqavorotdan bilaman, yuzma-yuz ko'rishmaganman. Shu kishining profilida haqoratomuz gaplar yozilganini ko'rdim. Hayron bo'ldim. Haqoratomuz gaplarni uslubi, ya'ni stili, metodologiyasi o'sha Erkinning metodologiyasida haqorat, har xil gap so'zlar. Keyin bu jiddiy mavzu bo'lganligi uchun men ogohlantiryapman. Mavzu jiddiy, bir insonning hayotiga nisbatan qilingan jinoyat. Biz qonuniy davlatda yashayapmiz. Chandiki vaz'iy qonun bo'lsa-da, qonun borligi xalqlarga manfaat hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir jinoyatni oldini olish, bir jinoyatga jazo berish insoniyat ustiga 40 yil sel, do'l, bo'ron yoqqanini oldini olish bilan teng deganlar. Shundan afzal deganlar ba'zi rivoyatlarda. Nima uchun jinoyat oldi olinmasa, jinoyatchi qilgan jinoyatidan yana motivatsiya oladi, yana keyingi jinoyatlari uchun zamin hozirlaydi. Chunki u jinoyatiga jazo ko'rmayapti. Jinoyatiga jazo olmagan jinoyatchidan ko'ra xavfli jinoyatchi bo'lmaydi. U jinoyatga qanday qilib jazo olmasligini yo'llari ko'p. Ba'zilar berkinadi, qilgan jinoyatidan berkinib bu jinoyatni oshkor qilmaydi va shu bilan keyingi jinoyatiga urinadi. Ba'zilar tanish bilish orqali jinoyatga jazo beradigan strukturaning o'zi bilan gaplashib, o'shalarga tanish bilish orqali yoki pul berish orqali, xullas korrupsiya orqali jinoyatini berkitadi. Bu ham juda og'ir ishlardan, millatga nisbatan xiyonat ishlardan hisoblanadi. Xullas, qaron
keyin bir necha muddat o'tgandan keyin O'ktam Qodirov degan birodarimizni yaqin tanishlari Qozog'istonda ekan, u kishi menga yozdi. Aka dedi, O'ktam akani Qo'qonga chaqirishibdi. Bir ish bilan 3000 kvadrat tomni yopib berishlik ishi bilan chaqirishgan. Borsa o'tda erkin. Men Rustamman deb tanishtirgan o'zini. Keyin 170 kobalt moshina dedi, oq 170 nomerlik. Raqamlar esimda yo'q. Shunaqa kobalt moshinada dedi, o'tkazib olib men erkinman deb ertalabdan abitgachami yoki taxminan 4-5 soat birga olib yurgan. Olib oldiga o'tkazib olib rosa urgan. Lablarini ko'kartirgan, og'zi bundini qonga to'ldirgan. Keyin mahallalarni ichlariga olib kirib, ba'zi suvlik joylarga olib borib, suvga tushirib, rasmga olmoqchi bo'lgan. Suvga tushasan, rasmga olaman, video qilib tarqataman, sharmangdan chiqaraman degan urinishlarni qilgan. Keyin profilini olib qo'yib, menga qarshi yozdirgan, har xil gaplarni yozdirgan, galasovoy davni ham jo'natgan. Bu narsalarni keyin bu ish tugagandan keyin O'ktam Qodirov o'zlari telefon qildi. Telefonda bu gaplar to'g'risida tuhmat ekanligi va bo'lgan hodisalarni hammasini menga aytib berdi. Ya'ni o'tda erkin bilan bo'lgan suhbatlarni ham ovozlari bor. Buni hozir endi shar'iy nuqtai nazardan, ya'ni musulmon inson sifatida ikkita odam ko'chada oddiy urushib qolsa, bir-biri bilan yarashib ketsa, sulh deydi. Shariat bo'pti, sulh mayli deydi. Lekin bu jinoyatni ortidan erkin hozir har joylarda osmonda yuribdi. Ya'ni hech kim hech narsa qila olmadi-yu menga. Men tanishlarim orqali ishni yopdi-yopdi qildim degan havoda yuribdi, havolanib yuribdi. Mayli havolanib tura tursin. Endi O'ktam Qodirov haqiqatda kechirdim dedi. Menga kechirdim. Men bilan bo'lgan o'rtadagi muomalani ichkarida tanishlari bor ekan, quchoqlashib so'rashyapti falonchi pistonchilar bilan. Xullas davoyim yo'q deb yozdirishdi. Men davoyim yo'q deb chiqdim dedi. Men aytdim, yaxshi bo'pti, mayli. Davoyingiz bo'lmasa, sizni haqqingiz. Endi chunki bu mavzu to'g'risida meni aralashtiryapti. Bu mavzu to'g'risida menga aloqador joylarini ham borligi uchun u odam menga chiqib gapiryapti. Xullas, ana shu erkin hozir shu Ildar degan bir nom bilan, buni ham bir betayin o'zi, o'zini ismi familiyasidan ko'ra boshqalarni nomi bilan yurishlikni yoqtiradi bular. Har joyda meni kofirga chiqarib, meni har xil fitna fasodlar bilan haqorat qilib, din dushmani, turli xil mavzularni tarqatib yuribdi. Va e'tibor bering, Facebook ijtimoiy tarmoqidagi troll ig'vogarlarning 80-90% aynan erkinga tegishli profillar. Shuni ko'zingizni oching. Endi islom haqida, shariat haqida da'vosi bor. Mana shoshiga o'xshagan, Mir Rahmatga o'xshaganlar mana bu jinoyat to'g'risida quloqlarini berkitib olishlari aniq. Bu gaplarimga dalilim bor. Bo'lgan ishni hodisasidan xabardorman. Qo'limda yozilgan tasmalar bor. Nima haqida, nima ishlar bo'lganligi to'g'risida. Bu qonuniy, vaz'iy qonun bo'yicha ularni kelishtirgan bo'lsa, kelishdi, ketdi. Lekin shariat nuqtai nazaridan bir musulmon insonni chaqirib bosqinchilik qilish, unga qarshi jinoyat qilish. U O'ktam Qodirov aytayapti, orqamda bitta odam o'tiribdi, Muxtor dedi, otini dedi. Men uni bilmadim, tanimadim. Orqamdan bir trus tashab bo'g'ib o'ldirib qo'yishligidan xavotir qildim deyapti. E'tibor beryapsizmi? Jinoyatchilar, ya'ni sof ma'nodagi jinoyatchilar, ya'ni buni boshqa tomonga o'zgartirib bo'lmaydi. Shar'iy nuqtai nazardan bular jinoyatchilar. Qilgan jinoyatidan jazo olmasdan, hasad orqali bu qilayotgan dushmanchiligi orqali musulmonlarga o'lim tahdidini qilayotgan. O'sha joyda o'lim tahdidi ham bo'lishi mumkin. Bilmaysizki. Qo'rqdim deyapti. Urib og'izlarini qonatgan. Bechadagi hamma har narsani qildirgan, qo'ldagi telefonini olib qo'ygan, Facebook profillarini olib qo'ygan. Jinoyatchimi bu? Jinoyat. Islomning qaysi
qoidasida bu jinoyat oqlanadi. Abdurahim Shoshiyga savol. Bu mana shu jinoyatga seni munosabating qanday? Mirrahmatga savol. Mana bu jinoyat. Jinoyat amalga oshirilgan jinoyat. Isboti bor jinoyat. Buni hech inkor qila olmaydi. Erkinni o'zi inkor qila olmaydi. Chunki undan keyingi postlarda yozyapti. Erkin deyapti. Suga tushirib rasmga ololmadi-da, olganda zo'r bo'lardi deyapti. Buni 3 ta 4 ta odam tushunadi xolos bu gapni. Bu voqealarni tepasini kuzatib turgan odamlargina bu voqeaga aloqador odamlar tushunadi. Ya'ni motivatsiyasi bor yana. Jinoyatni qila oladigan odam, odam o'ldirishlikka imkon tashabbus qila oladigan odam. Mirrahmat, munosabatingni bildirishingni so'rab qolaman. Abdurahim Shoshiy, sen ham bunga munosabatingni bildir. Ya'ni meni jumlalarimni kesib, boshqa gap gapirgan gaplarimni boshqa tomonga burib, dahriylar haqida gapirgan gapimni kesib, musulmonlarga qarshi gapirdi qilib, bunaqangi ig'vo ishlardan ko'ra shar'iy asos bilan gapir. Bir musulmonni chaqirib, uni urib, unga tahdid qilib, jinoyat qilishlik shariatda nima? O'sha jinoyatga tanish bilish orqali O'ktam Qodirov birodarimiz bu halol kasb bilan kun ko'radigan ko'p tashvish, muammolardan ko'ra o'zini chetroqqa qo'ygan, qalbi yumshoq inson ekan, kechirib bo'pti deb rozi bo'lib chiqib ketibdi. Lekin bunaqa rozi bo'ldirishlikka harakat qilgan odamlar nima deb javob berish kerak? Bu korrupsiya emasmi bu? Bir jinoyatchi ko'chada yuribdi hozir. Ya'ni insoniy nuqtai nazardan tikilganda jinoyatchi u. Bir odamni chaqirib, unga o'lim tahdidini qilish, yolg'ondan chaqirib olib o'lim tahdidi. Erkak kishi bo'lsa, erkak odam bir-birini erkakchasiga chaqirib, ko'chada urushda bezorilik deydi uni. U ham jinoyat. Uni ham oqlashlikka hech kimni bir urinishi yo'q. Bu ham jinoyat. Lekin u bezorilik erkaklar o'rtasida bo'ladigan ish. Lekin bu holat, ya'ni erkin boshqa odamning nomi bilan O'ktam Qodirov degan birodarimizni profiliga "Men Rustamman, falon Delvarzimmi" degan masjidni oldida, muxlislar masjiddami 3000 kvadratlik tom yopadigan sharoit bor, shuni kelib ko'ring, gaplashaylik deb chaqirgan, chaqirib olib kelib olib, mashinasiga o'tkazib olib tahdid qilgan. Undoq qilib tashayman, bundoq qilib tashayman. Bechadani ertalabdan u 3-4 soat mashinasida olib yurgan. Shu 170li oq Cobalt mashinasida. Bu gapimni eshitayotgan har bir inson ongli ravishda o'ziga savol bersin va atrofidagilardan buni javobini kutsin. Meni gaplarimni kesib, ozgina joyini kesib qo'yib qo'yib, masalan, deylik, Fazliddin Parpiyev to'g'risida aytgan gapimni biroz kesib qo'yib, "Mana, ko'ryapsizlarmi?" deb Fazliddin Parpiyevga mutlaq meni qarshi qilib ko'rsatayotgan Abdurahim Shoshiylarning gapiga ishonishda biroz ehtiyotkor bo'ling. Ular qasddan bu ishni qilishyapti, Abdurahim Shoshiylar. Fazliddin Parpiyevni men zikr qilganimda "Hafizahulloh" deb zikr qilyapman. Qilgan ishidagi munosabat insonning o'zining munosabati, o'zining fikri, dunyoqarashi bor har kimni. Nima Fazliddin Parpiyev ma'sum odammi? Unga tanqid yo'qmi? Tanqid qilib bo'lmaydimi? Buni to'g'ri tushunish kerak. Bu Abdurahim Shoshiyni profiliga kiring. U joyda birorta dahriyga qarshi bo'lgan faoliyatini ko'rmaysiz. Faqat va faqat musulmonlarga qarshi fitna fasodi yu yolg'on tuhmat bo'xtonlarini ko'rasiz. O'zimizga yaqin bizni suhbatimizda eshitib yurgan, biz bilan salom alik deb yurgan odamlarga ham ta'sir qilyapti. Ta'sir qilyapti o'shalarni qilayotgan ishi. Men bu joyda kimdir menga ergashsin, meni oldimda tursin degan da'vodan mutlaq yiroqman. Menga hech kim ergashlikka majbur emas. Chunki men ma'sum asos hisoblanmayman. Mezon hisoblanmayman. Men shar'iy dalillarimni gapirsam, shariatga muvofiq maqsadlarni, ilmiy asoslarni gapirsam, bu ilmga ergashsin. Xohlasa solishtirsin ilmlarni. Lekin bu jinoyatchi guruh, shu jinoyatchi guruhning aktivlaridan biri Erkin, o'qollik Erkin degan bola qilgan jinoyatini
qanday oqlaydi? Bir musulmon odamni chaqirib, falonchiga like bosgansan, pistonchiga haqorat post yozgansan, pistonchini izohda haqorat qilgansan deb urib, uni qo'rqitib, shantaj qilishligi. Shariy nuqtai nazardan nima bu? Biz asli hozirgi kunimizdagi yashab turgan voqealigimizdagi vaziy qonunga ko'ra ham bu jinoyat. Lekin buni o'rganib ikki tomonni yarashtirib, sandan ham o'tibdi, sandan ham o'tibdi deb yarashtirib qo'yishganlari buni hozirgi kundagi holatga ko'ra jinoyat deb atashligimizga asos yo'q haqiqatda. Ular kelishdi, bo'ldi, ketdi. Lekin men Facebook ijtimoiy tarmoqida aktiv bo'lib yurgan shu erkinni qilgan jinoyatiga izoh talab qilaman. Qilgan jinoyati uchun izoh talab qilaman shar'iy asosda. Nahravon degan joyda Hazrati Ali karramallohu vajhahu bilan havorijlar o'rtasidagi jangda havorijlardan bir qanchalari alohida bir joyga chiqib ketishlik uchun qochishadi. Yo'lda ketishayotgan paytida Abdulloh ibn Habbob, Abdulloh ibn Habbob radhiyallohu anhuni ko'rib qolishadi. Bu Habbob ibn Aratning o'g'li. U kishi hech bitta fitnaga aralashmagan, chekka chukkada yurgan odam bo'ladi. Shu kishini ushlab olishadi-da, chekkada ayoli bor, ayoli ham homilador, bir chekkada o'zini kunini ko'rib yurgan odam. Kelib Abu Bakr haqida nima deysan? Yaxshi. Umar haqida nima deysan? Allohni payg'ambarini xalifasi. Usmon haqida, yaxshi. Ali haqida nima deysan? Deganda Ali Allohni payg'ambariga kuyov bo'ladi. Yaxshi, sobiqullardan. Deganda tahkim haqida nima deysan deydi, ya'ni hukm borasida. Deganda men bilmayman, tahkimga unaqa aralashgan joyim yo'q, tahkim shar'iy nuqtai nazardan asos bo'lgan. Desa, ha, sen Ali'ni tarafdori ekansan, sen ham kofir bo'lding. Bo'yningdagi osib olgan Qur'oning u odam qori bo'lgan. Bo'yningdagi osib olgan Qur'oning seni o'ldirishimizni buyuradi deb Abdulloh ibn Habbobni o'ldirishadi. Ayolidan so'rashadi. Sen nima deysan? Erim nima desa shuni deyman deb uni ham o'ldirishadi. Homilador ayolni qornini yorib o'ldirib jinoyat qilishadi. Xo'p, u paytdagi havorijilar bilan bugungi kunning zamonaviy havorijlarining nima farqi bor? Bir odamni chaqirib, jinoyat ustidan jinoiy harakat qilishyapti. Imkoniyat qo'liga bersangiz, bular o'sha jinoyatni amalga oshiradigan odamlar, chunki amaliy faoliyatga o'tgan, urgan, og'zi burnini qonga to'ldirgan. Mana shu narsalarni bildirish maqsadida hozir yo'l-yo'lakay suhbatlashaylik dedim. Biz haqimizda yoki umuman kim haqida bo'lsa ham xulosa qilayotgan paytingizda atroflicha o'rganing. Shar'iy nuqtai nazarga agar shariatga haqiqatda rozi bo'laman, shunga bo'ysunaman desangiz, shariatning ikki tomoni ham o'tkir ekanligiga, keskir ekanligiga e'tibor bering, esdan chiqarmang buni. Faqat siz aytgan tarafgagina foydasi yo'q. Ya'ni faqat sizning foydangizgagina xulosa chiqaravermaslik kerak. Shariatni qonun qoidalari bor. Aytayotgan gapimizga dalil keltirib bera olmasak, keyin bir narsani ayting. Xo'p. Mana shuni bildirib qo'yay dedim. Jinoyatchi to'da bor. Biz hozir saodat davrida yashayotganimiz yo'q. O'sha jinoyatchi to'dalarning faoliyatga o'tgani, bir musulmonni chaqirib, unga tahdid ustiga nisbatan bosim, bosqinchilik jinoyatini qilgani real voqealikda bo'lgan narsa. Bir hafta bo'lgani yo'q bu voqeaga. Bu hodisaga bir hafta bo'lganligi yo'q. Bu narsaga shu kunlarda bo'lgan hodisa O'ktam Qodirov degan birodarimizga nisbatan qilingan. Balki O'ktam Qodirov birodarimiz Facebook ijtimoiy tarmoqqa qaytadan kirgan bo'lsalar, bunga izohini o'zlari aytarlar. Bo'lgan hodisani balki
yozarlar o'zlarining ishi, uni yozmasalar ham o'zlarining ishi, lekin bo'lgan hodisa. Bu jinoyatga javob berishlari kerak. Alloh barchalarimizni o'zini hidoyatidan ayirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.